assalomu alaykum o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi studiyamizga taklif etilgan mehmonni tanishtirib o'taman o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi alisher qodirov alisher aka assalomua studiyamizni xush ko'rdik mana ko'ryapmiz pandemiya davri osonlikcha o'tayotgani yo'q o'zbekiston uchun dunyo uchun har bir davlat uchun judayam bir sinovli kunlar o'tyapti va mana shu sinovli kunlarni judayam bir markazda turibmiz desak ham mubolag'a bo'lmaydi va shu nuqtai nazardan har bir rahbarman degan inson o'zini oldiga o'sha jamoasini oldiga ma'lum bir vazifalarni qo'yish kerakki bugun xalqimiz mana shu şu... kunlardan eson omon o'tib ketishi nuqtai nazaridan mana milliy tiklanish demokratik partiyasi ham o'zini o'sha g'oyalari bilan tashabbuslari bilan jim chetda turgani yo'q barcha partiya barcha rahbarlik lavozimida o'tirgan insonlar bugun jim o'tirgani yo'q bunga haqqi ham yo'q mana siz rahbar sifatida bugungi pandemik vaziyatni umuman qanday baholaysiz qanday ish yo'siniga o'tishni yanada tezlashtirish kerak deb o'ylaysiz umuman shular atrofida gaplashamiz marhamat mana shu pandemiya muhiti insonni sog'lig'ini ahamiyati insonni o'zini qadrlash darajasini qanchalar muhim ekanligini yana bir bor insoniyatga eslatgandek mana shu nuqtai nazardan dunyoni eng rivojlangan mamlakatlarini sog'liqni saqlash tizimlari ham bu bosimni juda qiyinchilik bilan hatto agar yengayapti desak noto'g'ri gapirgan bo'lamiz dunyoni birinchi iqtisodiyoti hisoblangan amerika qo'shma shtatlaridagi vaziyatlarni ko'rishimiz mumkin yevropa davlatlaridagi bugungi vaziyatni hisob kitob yoki mana shu mintaqadagi mamlakatlarni bilan solishtirishni o'ziyoq bu bugungi murakkab sharoitni naqadar qiyin ekanligini ko'rsatib beradi mana shunday sharoitda o'zbekistonda ham boshidanoq boshlangan xalqparvar insonni manfaati uchun xizmat qilishiga yo'naltirilgan siyosatni bevosita natijasi sifatida pandemiya bilan kurashish o'zini e, ko'rsatmoqda eslaylik e, islohotlarni birinchi kunlaridan boshlab ikkita asosiy masala davlat rahbari tomonidan jamiyat oldiga qo'yilgan edi ikkita asosiy masala birinchisi insonlarni sog'lig'ini ta'minlash masalasi uchun sog'liqni saqlash tizimini isloh qilish va insonlarni xavfsizligini ta'minlash uchun e, ichki ishlar tizimlarida islohotlarni amalga oshirish kabi ikkita muhim masala jamiyatga e, qo'yilgan va bunda sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlarni amalga oshirish bo'yicha oliy majlis qonunchilik palatasi mas'ul qilib belgilangan edi bugun juda e, ko'p odamlar shifokorlardan e, norozi bo'lishi yoki bo'lmasa o'sha sog'liqni saqlash tizimidagi e, yuzaga kelgan bir qandaydir murakkab sharoitdan norozi bo'lish kayfiyatini ko'ryapmiz lekin biz buni bir narsa bilan tushunishimiz kerak bu faqatgina o'zbekistondagi holat emas bu butun dunyodagi murakkab sharoit butun dunyoda bugun mana shu juda tez yoyilib ketayotgan va o'zini e, salbiy ta'sirini kuchini ko'rsatayotgan virusni yechimini bugungi kundagi olimlar jamoasi hali to'laligicha topdi desak balki e, mubolag'a qilgan bo'lamiz to'g'ri hozir vaksinani topilganligi haqida gaplar ketyapti uni davolash tizimlari haqida gap ketyapti lekin pandemiya va virusli epidemiologik holatni murakkabligi shundaki uni oldini olish uchun juda qisqa muddatni ichida samarali harakatlarni amalga oshirish kerak aynan shu nuqtai nazarda o'zbekistonni hukumatini pandemiyani birinchi kunlarida amalga oshirgan harakatlari juda ham ijobiy o'zini ta'sirini ko'rsatdi pandemiyani birinchi to'lqinida o'zbekistonda bu zararini chegaraga olindi karantin tadbirlarini yumshatyapmiz yana majbur bo'lyapmizki bu qoidalarni amaliyotg yana joriy qilishga davlatga kerak emasda aslida bu karantinni joriy qilib davlat maza qilmaydi davlatga qancha moddiy jihatdan bu hisob kitob qilsak bu anchagina mablag' lekin majbur bo'lyaptiki mana shunday vaziyatda karantin tartiblarini yana qayta amaliyotga joriy etishga va siz qanday baholaysiz joriy etmasdan turib albatta odamlarni sog'lig'ini xavf ostiga qo'ygandan ko'ra mana shunday qat'iy talablarni bugun joriy etib o'sha mayli sal moddiy zarar bo'lar lekin eng muhimi aholini salomatligi xalqni salomatligi birinchi o'rindada shu narsani bugun xalqimiz to'g'ri tushunishi kerak yelkadosh bo'lishi kerak deb biz juda ko'p gapiryapmiz xalq davlat bir biriga ko'makdosh bo'lsa vaziyat yana ham yumshaydi deyapmiz də, lekin tushunmaydigan insonlar bor to'g'ri bir anglamaydigan holatlar bo'lyaptida qanday baholaysizd davlat o'zi kim davlat bir boshqacha bir boshqa bir tana boshqa bir tizim emas davlat siz bilan biz agar bir inson bugun o'zini daromadidan ayrilib mana shu virusni shu oilaga musibat olib kelmasligi uchun o'zini asrab uyda o'tirishi qanchalar zarur bo'lsa davlat ham o'zini mavjudiyati uchun o'zini oyoqda turishi uchun davlat sifatida mavjud bo'lishi uchun odamlarni asrashga majbur bugungi kunda ko'rilayotgan iqtisodiy ziyonlarni cheka chegarasi yo'q bu faqatgina o'zbekistonda emas butun dunyoda bugungi kunda hali birlamchi hisoblarga qaraganda xususiy biznes yigirma trilliondan ziyon zarar ko'rish yo'liga kirdi besh yuz mingdan ortiq insonlar bugun ishlab turgan ishidan ayrildi bu juda katta ko'rsatkichlar aynan shunday bir holatda bu savolni berishni tagida boshqacha bir ma'noni chiqarish mumkin davlat bugun o'zini ziyoniga odamlarini sog'lig'ini asrashdan maqsad davlatchilikni asoslarini mustahkamlash davlatni bugungi kundagi eng murakkab bir sharoitda sog' salomat eng kam talofat yo'llaridan birini tanlagan holatda olib chiqish bo'lyapti aynan shu sababli karantin choralarini joriy qilinishdan maqsad har bir insonni hayoti uchun kurashishimiz kerak har bir insonni sog'lig'i biz uchun muhim zamonaviy texnologiyalarni olib kelish tez yordam avtomashinalarini olib kelish o'sha kasalxonalardagi koykalar sonini ko'paytirish ehtiyoj Ke yuzaga keldi bundan maqsad nima bundan har bir insonni sog'lig'ini saqlab qolish chunki davlat insonlarga tayanadi insonlar bor ekan daromad ko'rayotgan insonlar bor ekan davlat daromad ko'radi va davlat rivojlanadi aynan shu nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak davlat bilan bugungi kunda qiynalayotgan bir fuqaroni dardi bir biridan farqli emas bir inson qanday qilib uyda daromaddan qiynalayotgan bo'lsa davlat ham o'zini iqtisodiyotda shunday katta ziyonlar ko'rmoqda lekin umumiy ma'noda biz bir birimizni asrashimiz kerak ekanligini anglab yetishimiz kerak insonlar bugun qanchalar qiyin bo'lmasin davlatimizni olib borayotgan ishlarini e'tirof etayotganligini ko'ryapmiz xuddi hmm. shunday davlat ham mana shu bugungi kundagi murakkab sharoitda o'zini fidoiyligini ko'rsatayotgan fuqarolarni e, e'tirof etayotganligini ko'ryapmiz mana kuni kecha masalan prezidentimiz tomonidan imzolangan uch e, yuzga e yaqin e, fidoyiy e, tibbiyot xodimlarini mehnatini e'tirof etish masalalarini aytishimiz mumkin yoki bo'lmasa mana shu murakkab sharoitda eng oldi qatorlarda fidoyi faoliyatini ko'rsatayotgan tibbiyot xodimlarini moliyaviy qo'llab quvvatlash masalalari bo'yicha ko'rishimiz mumkin bir narsani aniq aytishimiz kerak bu pandemiya nafaqat o'zbekistonda balki butun dunyoda sog'liqni saqlash tizimida o'ziga xos islohotlarni amalga oshirib ketadi bu avvalgidek sog'liqni saqlash tizimi bo'lmaydi agar e, eslasangiz amerika qo'shma shtatlarini prezidentlaridan biri saylovda har bir fuqaroni har bir fuqaroni sog'lig'ini kafolatlash bo'yicha bir taklif bilan chiqqan edi shu davlatni fuqarosi bo'lgan har bir inson shu davlatni kafolatida sog'lig'ini ta'minlanishi kerak degan bir g'oya bilan g'alaba qozongan edi o'zbekistonda bugun mana aynan biz partiyamiz ham dasturda ilgari surgan g'oyalardan biri bu tibbiy sug'urtani amalga oshirish masalasi ya'ni o'zbekistondagi har bir fuqaroni tibbiy sog'lig'i uni sog'lig'ini sağlığı, kafolatlash masalalari u sug'urtalangan holatda amalga oshadi mana bugungi murakkab sharoitda balki buni amalga oshirish vaqti kelgandir oldi qatorda ketayotgan shifokorlarni ichida kasallanganlarni soni kam emas shifokorlarni hmm. ichida hatto o'sha vafot etish holatlari ko'zga ko'rinyapti endi biz savol berishimiz kerak agar bugungi murakkab sharoitda biz malakali shifokorlarga ega bo'lmasak yoki shifokorlarimizni ko'pini boy beradigan bo'lsak bu murakkab sharoitda o'zbekiston xalqini kim xizmat qiladi aynan shu nuqtai nazardan biz partiya sifatida bir taklif kiritdikki shifokorlarni xastalanganlarini zudlik bilan safga qaytarish uchun ularni reabilitatsiya markazlarini tashkil etish kerak toshkent shahri va viloyat markazlarida albatta bittadan reabilitatsion markazlarni tashkil etgan holatda xastalangan shifokorlarni zudlik bilan davolash masalasini ilgari surish kerak buni balki o'sha tibbiy sug'urta taklifi doirasida amalga oshirish kerakdir aynan shunga o'xshagan masalalar bugungi tibbiyotni tubdan o'zgarishini mutlaqo ta'minlaydi pandemiyani ehtimoliy foydali jihatlaridan biri ham shunda bo'ladi tibbiyot avvalgidek bo'lmaydi tibbiyot bilan insonni orasidagi munosabat fuqaro orasidagi munosabat avvalgidek bo'lmasligi aniq bugungi pandemik vaziyat mana alisher aka to'g'ridan to'g'ri o'zingiz aytganingizdek aholini daromadiga ta'sir qilyapti bu o'sha kambag'allikni yana ko'payishiga olib kelyapti o'zi tasavvur qiling oila olmagandan keyin bir daromad manbagiga ega bo'lmagandan keyin o'z o'zidan qiynaladi moddiy jihatdan ma'naviy jihatdan endi mana shu holatda mana partiya rahbari sifatida siz qanday bir tashabbuslarni qanday bir loyihalarni amaliyotga tadbiq etish rejangizda bor e, avvalambor biz e, partiyamizni tizimida ishlayotgan barcha xodimlarni bugungi murakkab sharoitda masofaviy ish tizimiga o'tqazgan holatda ularni oylik e, maoshlarini to'liq saqlab qolish ularga qo'shimcha to'lanadigan daromadlarni saqlab qolishga alohida e'tibor qaratdik bundan tashqari mana bugungi kunda tizimimizda ishlayotgan bir nechta xodimlarni mana shu xastalikka chalinganligi bo'yicha bizda e, ma'lumotlar bor ularni moddiy qo'llab quvvatlash masalalari bo'yicha juda ko'p e, e, amalga oshirayotgan ishlarimiz bor lekin bundan tashqari bugungi kunga kelib o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasini turli kengashlarda faoliyat yuritayotgan deputatlarni tashabbuslari bilan prezidentimizni saxovat va ko'mak umummilliy harakati doirasida yigirma besh milliard so'mdan ortiq saxovat harakatlarini amalga oshirishdi işte. bu deputatlarni o'zini amalga oshirgan faoliyatlari partiya sifatida biz joylarda xalqimizni uh, mana shu qiyin kunlarda yonida ekanligimizni bildirish bu bizga ham siyosiy ham uh, ijtimoiy nuqtai nazardan uh, muhim masala aynan shunday holatda bugun birorta deputat o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasini hududiy kengashlaridan saylangan deputat bo'lsin yoki oliy majlis qonunchilik palatasidagi deputati bo'lsin tinch o'tirgani yo'q bir narsani e'tirof etishimiz kerak bu pandemiyani ijobiy joylaridan yana biri shuki biz masofaviy ishlashni o'rganishni boshladik oldin biz buni rejalashtirardik bir necha yillarni ichida amalga oshirishni mo'ljallardik lekin bugun mana shu pandemiya bu jarayonni tezlashtirib yubordi biz bugun o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasini bir ming uch yuzdan ortiq turli kengashlardagi deputatlari bilan masofaviy ish rejimini shakllantirib olganmiz mutaxassislardan olingan ma'lumotlarni sog'liqni saqlash vazirligi bilan maslahatlashgan holatda odamlarga yetkazish odamlarni bu murakkab sharoitdan betalofot olib chiqish bo'yicha har bir, bir deputat o'zini okruglarida ish olib borilyapti va buni umumlashtirilgan holatda maslahat kengashi sifatida biz zoom dasturi orqali deputatlarni ikki haftada bir zarurat tug'iladigan bo'lsa bir haftada bir albatta bir uchrashib maslahat kengashini tashkil qilib olganmiz bugungi murakkab sharoit nafaqat davlatni balki xalqimiz ichidagi jipslikni imtihondan o'tkazyapti desak agar xato bo'lmaydi muloqot qilish muammoni madaniyat bilan yechimini topish va ularni birgalikda bartaraf etish bu albatta buyuk xalqlarga xos biz ham bugungi kunda ishonchim komil o'zbek xalqi sifatida bugungi muammolarni bartaraf etishda birdamu bir tan bo'lib harakat qilayotganimizda partiyani ham o'zini rolini ta'minlashni xohlaymiz bizni xafa qiladigan tomoni shuki mana shunday og'ir kunlarda ham mana shunday bir qaysidir ma'noda qo'pol qilib aytganda qil ustida turgan bir paytimizda ham o'sha xalqni ijtimoiy iqtisodiy ahvolini yaxshilashga qaratilgan pullarni talon toroj qilayotgan bir noinsof insonlar borligi tap tortmasdan qo'pol qilib aytganda o'shani yeyayotgan talon toroj qilayotgan insonlar borligi bu o'zbekchiligimizga ham to'g'ri kelmaydigan bu holat umuman bir mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan holatda endi ularni bilan kurashishni bir qandaydir yo'llarni topish kerakmi qandaydir ularga qat'iy choralar ko'rish kerakmi tushunmaymiz bu holatni endi bilmadim sizni fikrlaringiz qanday bunga birovni haqqidan qo'rqqan har qanday sharoitda birovni haqini yeyishni o'zi uchun or deb bilgan inson korrupsiyani ichiga qadamini ham bosmaydi aynan shu nuqtai nazardan o'zbekistonda korrupsiya agentligini tashkil etilishi bu islohotlarni bir texnik yechimi masalasi sifatida ko'rish mumkin lekin partiya bu e, prezidentimizni mana shu tashabbusidan kelib chiqib o'zini bir g'oyasini ilgari surgan halollik vaksinasini insonga singdiradigan davr bor singmaydigan insonlar ham borda o'sha ularga siz <laughs> shakllangan siz inson haqida gapiryapsizda mana aynan shu sababli vaksinani singdiradigan davr bor bu davr tarbiya bilan bog'liq partiya boshqa partiyalardan farqli o'laroq o'zini shu fikrini g'oyasini jamiyatga singdirishga harakat qilyapti hmm. tarbiyalangan inson oilasida halollikni ko'rsa bog'chada halollikni ko'rsa va maktabda halollikni o'qisa u hayotda hech qachon birovni haqqini olishga intilmaydi ham buni xato ekanligini biladi buni qonunlar ham taqiqlaydi buni qadriyatlar ham taqiqlaydi muqaddas dinimizda ham bu bilan kurashuvchi juda aniq lo'nda masalalar bor bu dunyoda ham u dunyoda ham birovni haqqini hech kim hazm qila olmasligi haqida bizni xalqimizchalik bizni dinimizchalik ko'p e, ta'kidlagan manimcha hech nima bo'lmasa kerak aynan shu nuqtai nazardan halollik vaksinasini biz oilada boshlangan holatda bog'chada singdirilishi va maktablarda ta'lim tarbiya jarayonlari bilan insonlarga singdirish e, taklifini ilgari surganmiz halollikni anglamagan halollikni tushunmagan odamni faqat jazolash mumkin g'arbda bir fikr borku lost generation yo'qotilgan avlod mana shunga o'xshagan bir fikrni aytish ehtimol juda qattiq qo'llik bo'lar lekin birovni haqqidan qo'rqmagan odamni tarbiyalab bo'lmaydi u bugun olib demak buni bemalol hazm qila oldimi u ertaga ham buni qiladi aynan shu sababli biz yoshligidanoq ok. birovni haqidan qo'rqishni agar o'rgata olsak bolalarimizga e, bugungi bog'chani bolasi ertaga o'n besh yildan keyin o'zbekistonni fuqarosi o'n besh yildan keyin yigirma yildan keyin o'zbekistonda rahbarlardan biri aynan shu insonlarni biz bog'chadayoq agar insonga xizmat qilishni sharaf ekanligini elga xizmat qilish baxti kabi tushunchalarni tushuntira olsak o'sha joyda va birovni haqini olish emas birovga berish aslida katta sharaf ekanligini biz singdira olsak bolalarimizga o'n besh yigirma yildan keyin o'zbekistondagi jamiyat o'zgaradi aynan shu sababli partiyani ishonchi komil bo'lib ilgari surayotgan g'oyasi shundan iboratki korrupsiyani oldini olish jamiyatda uni ildizini qo'porib tashlash uchun biz tarbiyaga juda muhim e'tiborni berishimiz kerak maktablardan bog'chalardan halollik vaksinasini farzandlarimizga ge singdirishimiz kerak bog'chalardan maktablardan maktablardank singdirarmiz unga vaqtimiz bor mana yigirma yil aytyapsiz yigirma besh yil davomida o'sha halol haqiqiy bir jamiyatni davlatni yurtini sevadigan insonlar tarbiyalanar lekin o'sha aytganingizdek yo'qotilgan avlodni ustida ham bugun sal bo'lsada insofga chaqirish mexanizmini sal bo'lsada vey ko'zingni och baraka topkur bugun mana bunday sharoit juda nafsingni tiyolmagan bo'lsang sal tiyib tur mana bunday holat bir qat'iy choralarni ko'rish kerakda buni eshityapmiz ko'ryapmiz falon joyda ajratilgan pul buncha talon toroj bo'lgan falon joyda buncha aslida u bugungi juda judayam qaltis vaziyatda davlatni ham puli oshib toshib yotgani yo'q buni siz bi juda yaxshi bilib turibmiz lekin ularni ham bir insofga chaqirishni qat'iy mexanizmlarini ko'rish kerak bilasizmi korrupsiya ham ikkita qo'lni ushlab turgan bir illat agar shu qo'llardan biri ushlamasa bu illat havoda qolmaydi u yiqiladi albatta biz bugun qonunchilikda o'zgartirish kiritdik har ikki tomon korrupsiya jarayonlarida ishtirok etganligi uchun birdek jazo ko'rish masalasini lekin har ikki tomon kelishib buni amalga oshirsachi aynan shu sababli bizni taklifimiz shunday bo'ladiki mana shu korrupsiyaga ehtiyojni yuzaga keltiradigan muhitni paydo qilmaslik kerak mana shu joyda sal beo'xshov bo'lsa ham lekin bozor iqtisodiyotidagi bir tamoyilni keltirib o'tish mumkin talab va taklif masalasi agar talab bo'lsa taklif o'z o'zidan shakllanadi taklifga qarab talab shakllanadi korrupsiyaga ishtirok etmoqchi bo'lgan mansabdorni manfaati nimadan iborat berayotgan odamni manfaati nimalardan iborat ekanligini biz juda yaxshi hisoblab ko'radigan bo'lsak ana o'shanda biz buni yechimini ko'ramiz va bugun yevropa davlatlarida amalga oshirilayotgan bir tizimni man aytib o'tmoqchiman jazo juda ko'p emas masalan korrupsiyada ishtirok etgan odamni jazosi bugun bizga o'xshab o'n yil o'n besh yil atrofida ozodlikdan uh, mahrum qilish bilan jazolanmaydi u juda qisqa muddatni ichiga uh, bir yil bir yarim yilga jazolanadi lekin uni mana shu jarayonda yo'qotadigan narsasi juda ko'p korrupsiyani olgan mansabdorni o'zi yo'qotadigan har oyda oladigan juda katta oyligi birinchidan yo'qotildi ikkinchidan u uh, juda ninani bilan yig'gan reputatsiyasidan ayrildi uchinchidan u jamiyatdan ajraladi endi jamiyatdan ajraladi va butun yig'gan tergani o'sha nima deydi o'zi uchun yuz qilib shakllantirgan narsasidan mosvo bo'ladi va korrupsiyaga kirishishdan oldin u dasturxonga nimalarni qo'yayotganligini juda yaxshi biladi u hmm. jazodan qo'rqmaydi u yigirma yil hatto jazo olgan bo'lsa ham u biladiki yana korrupsion ikkinchi bir metodni ishga solib bu o'n besh yilda boshqacharoq bir shaklga olib kelish mumkin ekanligiga ishonchi komil uni umidlari bor u shu sababli aytadiki mana bu narsani qilsam men ertaga buni mana bu yerda tuzatib ketish imkoniyatim bor deydi va bu yo'lga kiradi aynan shu sababli biz aytmoqchi bo'lganimiz jazo bilan qo'rqitish emas aynan tomonlarni har ikki tomonni yo'qotadigan narsasi ko'p bo'lishi kerak ya'ni ıı, ijtimoiy obro' masalasi daromad muntazam halol daromadidan ayrilish masalalari o'sha ikkalasini taroziga birdey o'lchatishimiz kerak mana shunday sinovli kunlarda odamlardagi ishonchni umidni ertangi kunga bo'lgan bir yorqin kelajakni yanada bir onglarida qalblarida e'tiqodlarida mustahkamlash yo'lida albatta ma'lum g'oyalarni partiya ilgari surishi kerak bir tashabbuslar bilan chiqish kerak rejalar bor albatta biz bugungi murakkab sharoitda xalqimizni jipslashtirish yovga qarshi birgalikda tarqoq emas birgalikda bir tanu bir jon bo'lib kurashish naqadar muhim ekanligini doim e, ta'kidlab kelganmiz aynan shu nuqtai nazardan bizni bugung kiritadigan takliflarimizni deyarli barchasi partiyani saylov oldi dasturida o'z aksini topgan boshida mana shu pandemiyani boshlanish jarayonlarida yengil qaragan e, yoki o'sha elementar tibbiy madaniyatni tushunchalarini e, e, anglamagan odamlarni juda ko'pi bugungi kunda juda og'ir e, e, dard bilan kurashishga to'g'ri kelyapti nima uchun biz tibbiy madaniyatni maktablardaroq bolalarimizga o'rgatishimiz kerak emas shu sababli partiya ta'lim jarayonlariga tibbiy madaniyatni bolalarga boshidanoq singdirish kabi masalani ilgari suradi bu birinchi tashabbusimiz ikkinchi tashabbusimiz xalq tabobatini partiya saylovda juda muhim masala sifatida ko'tardi mana bugun химияga asoslangan o'sha tibbiyotni dori vositalari bilan davolanish jarayonlarini rad etmagan holatda xalq tabobatini qanchalar muhim ekanligini biz yaqqol ko'ryapmiz xalq tabobati bu profilaktika degani xalq tabobati bu xastalikka chalinishdan oldinoq insonni sog'lig'ini ta'minlashga qaratilgan bir harakat lekin biz shu paytgacha bu xalq tabobatidagi bizni xalq tabobatini butun insoniyatga tanitgan abu ali ibn sino bobomiz bo'lishiga qaramasdan biz ko'zimizni yumib keldik jamiyatda bugungi kunda xalq tabobatini ahamiyatini juda ham ko'tarish kerak ekanligini yaqqol ko'rinib turibdi shu bilan birga man vaziyatdan foydalanib bir taklifimni kiritmoqchi edim bir odamni boshiga kelgan musibatni kimlardir voqeaga aylantirib jamiyatdagi tarqoqlik uchun qurol sifatida ishlatishga harakat qilayotganligini ko'ryapmiz g'araz maqsadlarini qandaydir bir voqea sifatida yoki o'sha nima deydi kanallarini ishtirokchilarini ko'paytirish deymizmi yoki soxta obro' orttirish maqsadlarida deymizmi bir yo'q joylardan voqea yasash pashshadan fil yasashga intilishlarni ko'ryapmiz og'riqli nuqtalarimizdan bittasi bizda hali jamiyatda murakkab sharoitlarda birgalashib bir muammoni yechimini birgalikda qidirish uchun hali ko'nikmani to'liq shakllanmaganligini ko'rsatyapti davlat sifatida jamiyatdagi muammoni bartaraf etish uchun barcha resurslar ilgari surilyapti barcha resurslar ta'minlanyapti lekin ijtimoiy tarmoqlarda agar ayrim nuqtalarda ko'radigan bo'lsak qandaydir mana shunaqa nima deydi soxta jurnalistlar deymizmi mana bularni ko'pi voqealarga noto'g'ri tus berish aholida vahima yaratish yo'q voqealarni tarqatish bilan nima maqsad qilinayotganligini taxmin qilish qiyin emas aynan shu nuqtai nazardan partiya bugun qonunchilik palatasida ko'rib chiqilayotgan ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunga o'zini takliflarini tayyorlaydi ommaga bermoqchi bo'lgan axborotingiz uchun mas'ul bo'lishingiz kerak ya'ni siz bir ommani oldiga chiqarib bir narsa demoqchimisiz uni marhamat qilib mas'uliyatini zimmangizga oling bo'xton qilish yo'q narsalarni ko'rsatish bir butunlay boshqa bir mavzuni olib kelib davlat tizimiga ishonchsizlikka yo'naltirishga bo'lgan harakatlar albatta bu har bir axborotni tarqatuvchi odamni mas'uliyati sifatida baholanishi kerak va partiya bugungi kunda ko'rib chiqilayotgan ushbu qonunda ommaviy axborot tushunchasini va axborotni tarqatuvchilarni mas'uliyati masalasini ko'tarishga tayyorgarlik ko'rmoqda albatta bu ham juda katta masala chunki yigirma birinchi asrda odamlarni axborot boshqaryapti yolg'onmi rostmi o'sha axborot odamlarni ongiga singdirilsa u bilan boshqarish oson bo'layapti qurol ko'tarish shart emas axborotni o'zi buni yetarli bo'lyapti va juda yaxshi qonun bo'ladi agar kuchga kiradigan bo'lsa sizga esa mazmunli suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz rahmat sog'lik salomtlik tilaymiz rahmat o'zbekiston yigirma to'rt telekanalidan uzoqlashmang e'tibor uchun rahmat